بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhterem azizler, Allah subhanahu ve teala'ya hamd ve sanalarımız Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e, o zatın ashablarına, ailelerine Allah celle ve alanın rahmetleri nazil bulgen bulsun. Allah subhanahu ve teala iki cuma arasındaki kılgen günahlarımız, hatalarımızı uzun mağfiret eylegen bulsun. Muhterem azizler, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisleri var iken, cuma günü de dua icabet bo'ladigan bir daqiqa var iken, bu qaysi vaqtda ekanligi to'g'risida ulamolar ixtilof qilishganku, ammo jumada shunaqa bir daqiqa var, albatta mu'minning duosi icabet bo'ladi. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam aytganlarki, jumada bir daqiqa borki, unda mu'min nimani so'rasa Alloh beradi, nimadan panoh so'rasa panoh beradi deganlar. Mana shu jumaning fazilatlaridan bittasi, unda duo ijobat bo'ladigan bir daqiqa borligida. Uni ko'p ulamolar shu jumani vaqti kirgandan keyin degan. Ba'zilar imom minbarga chiqqanda degan. Misol uchun, unda imom minbarga chiqqan paytda duo qilinmaydi. Imomning xutbasi tinglanadi, ammo ko'ngildan o'tkazib turish mumkin. Keyin juma namozidan keyingi duolarni ham ijobat bo'lishidan umid qilinadi. Juma kunini yana bir fazlini sizlarga eslatib qo'yish ma'nosida buni keltirdim. Muhtaram azizlar, bugungi juma sohbatimiz zaif qatlam vakillarini kamsitish katta gunoh degan mavzuda bo'ladi. Ya'niki bir jamiyatda yashab turganingizda har xil insonlarni guvohi bo'lasiz. Ba'zilar nogiron bo'ladi. Ba'zilar bir kasalga mubtalo bo'lgan bo'ladi. Ana shularni kamsitishlik bizning dinimizda gunohi kabira, katta gunohlar sarasiga kiradi. Alloh subhanahu va taolo bu dunyoni hammamizga imtihon qildi. Ya'ni bu dunyo imtihon diyori. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda xalaqal mauta val hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Alloh o'lim va hayotni sizlarning qay biringizni amalingiz yaxshiroq ekanligini imtihon qilish uchun yaratdi dedi. Demak, bu dunyo imtihon dunyosi. Dunyo imtihondan iborat bo'lar ekan azizlar, o'ziga xos bandalarning boshiga turli tuman narsalar, imtihonlar kelib turadi. Allohu taolo ba'zilarini boy, ba'zilarini kambag'al qilib yaratgan. Ba'zilarini kuchli, qudratli, ba'zilarini esa zaif hol qilib yaratgan. Ba'zilar sog'lom, ba'zilar kasallikka mubtalo bo'lgan. Va jumladan Alloh subhanahu va taolo yosh bolalarni va qariyalarni va ayollarni tabiiyki zaif qilib qo'ygan. Demak, ana shu toifalarga biz o'zimizdan muruvvat ko'rsatishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo kimnidir boy qilib qo'ydi, toki shu boyligi bilan u jannatni topsin. Shu boyligini ehson qilsin, sadaqa qilsin. Shu yo'l bilan u Allohga yaqin bandaga aylansin. Kimnidir Alloh taolo kambag'al qilib qo'ydi, u shu kambag'alligiga sabr qilish bilan Rabbisini roziligini topadi. Qarang, har ikkisida hikmat bor-da. Boy bekorga boy bo'lmagan, kambag'al bekorga kambag'al bo'lmagan. Hattoki ulamolar aytadilarki, kambag'alligiga qilgan sabri tufayli Allohu taolo oxiratda unga bir maqom belgilaydi. Maqom beradi. Nima uchun? Bu dunyodagi kambag'alligiga sabr va bardosh qilib Allohning qismatiga rozi bo'lishlik, bu haqiqiy qullikda
Şunun üçün Allah-u Teala onun derecesini, makamını kıyamet günü de en şey yukarı götürüp koyar. Şimdi bayiler ise, onlar malı dünyasını Allah razı olduğu gün cüaylarına sarflasın. Onlar hem imtihanda durdu. Ulamalar etken ekenler ki, bayilerinin imtihanı, kembeğallarının imtihanından ağır degen ekenler. Ha. Kembeğal bir gün, iki gün taqatsız buluş mümkün. Kegin çideydi, sabır kıladı, sabırga mecbur. Ama bayiler haddeden aşıp gidiş mümkün. Tuhlikke şuhlu kılış mümkün. Bunun imtihanı, yani bayi imtihanı, kembeğalda imtihanından ağır doğru degen. Demek iki taife, özüge has Allah'ın imtihanı. Uçuruydu. Demek bu dünyada hiçbir nerse hikmetsiz yer almayan. Şimdi, kut düşünüldük, bazı insanlar bakuvvet ve sağlam buladı. Demek o şey adam bakuvvet sağlam bulup imtihan kılını yaptı. O bakuvvet bulup sağlam bulgenliği onun yaxşiligiga hizmet kıladı mı ya yamanligiga hizmet kıladı mı? O şu özünün sağlığından faydalanıp Allah'a köbrak ibadet kılıp zayıf hallarına köp yardım verdi mi? Ya ki zayıf hallarına zulüm kıladı mı? Şu hakkında imtihan kılınsa zayıf hallar bayağı etkenimizde kemal yokşar. Özünün şu haletine sabır kılıp kısmetle razı bulup yaşaydı mı? Yok mu? Şu hakkında imtihan kılınır. Şimdi elbette muhterem izler bu dünyada Allah subhanahu ve ta'ala bazı insanlarını tuğma ya ki bazılarını bir vaxt müddet ötkenden keyin bir nagran kılıp koyadı. Bu Allah ta'ala'nın bir bendeki vergen sınavdan başka nerse emez. Mene çünkü elbette muhtala bugün adam sabır kılış gerek. Lekin sağlam kuvvetli adamlar zayıf hal ve nagranlarına yardım verişi gerek azizler. Mene şu orunda Allah subhanahu ve ta'ala Kur'an-ı Kerim'de merhamet kıladı ki يَا اَيُّهَا الَّذ۪ينَ آمَنُوا لَا تَسْخَرْ قَوْمٌ مِّنْ قَوْمٍ عَسَىٰ اَنْ يَكُونُوا خَيْرًا مِّنْهُمْ وَلَا نِسَاءٌ مِّنْ نِسَاءٍ عَسَىٰ اَنْ يَكُنَّ خَيْرًا مِّنْهُنَّ وَلَا تَلْمِزُوا أَنفُسَكُمْ وَلَا تَنَابَزُوا ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتوب فأولئك هم الظالمون بو آياتي كريمة الله سبحانه وتعالى مرحمة قلب اتديكي بر قوم مسخرة قلمسن احتمالي كي مسخرة قلنجن قوم ولردن كرة يحشر اختر وينا عيالر bazı ayollarını masxara qilmasin. Ehtimol ki masxara qilingan ayollar u ayollardan yaxshiroqdir. Wala talmizu anfusakum. Ya'ni bu jumlada Allohu taolo shunday marhamat qiladiki, bir-birlaringni masxara qilmanglar, kamsitmanglar. Wala tanabazu bil alqab. Ya'ni ki yomon laqab qo'yish bilan bir-birlaringni nomlamanglar. Bi'sal ismul fusuq ba'dal iymon. Iymondan keyin fosiqlik nomi naqadar yomondir. Kimki tavba qilmasa, bas aynan o'shalar zulm qilguvchilardir deydi Alloh subhanahu va taolo. Demak, bu oyati karimada Alloh subhanahu va taolo birinchi buyrug'i bir jamoa ikkinchi jamoani kamsitmasin. Bir qabila ikkinchi qabilani kamsitmasin. Bir millat ikkinchi bir millatni kamsitmasin. Yakka shaxslar bir-birini kamsitishidan ko'ra jamiyatlar bir-birini kamsitishida katta zarar bor. Misol uchun bir millat ikkinchi millatni haqorat qilsa, bir millat ikkinchi millatning ustidan kulsa, ustidan kulingan millatning g'azabi qo'ziydi. Jamiyatlar orasida, insonlar orasida, ko'pchilikning orasida adovat paydo bo'ladi. Hargiz bir jamoa ikkinchi jamoani, bir qabila ikkinchi qabilani, bir millat ikkinchi millatni kamsitishga haqqi yo'q. Demak, biz bitta narsani yaxshi bilishimiz kerakki, azizlar, uni ham yaratgan Alloh taolo, siz bizni ham yaratgan Alloh subhanahu va taolo. Endi
alohida ayollar keltirildi. Ayollarda odatda bu narsa ko'proq bo'ladi-da. Ayollik tabiatiga boradi-da. O'shaning uchun bir-birini kamsitish mumkin. Boyligidan, erining boyligidan faxrlanish mumkin. Shu narsa ayolning tabiatida bo'lganligi uchun Alloh taolo alohida ayollar haqida oyat nozil qilib, ayollar ham ba'zilarini masxara qilmasin, kamsitmasin. Balki o'sha masxara qilinadigan ayollar ulardan yaxshidir. Masxara qilinadigan qavm ham masxara qilguvchi qavmdan yaxshidir. Bularning o'lchovi nima bilan bo'lyapti? Mol dunyo bilan bo'lyapti, obro' bilan bo'lyapti, o'zlarini qarichi bilan o'lchab, ha, biz ulardan ustunmiz, biz ulardan oliymiz deb o'zlarini o'lchovlariga qarab birovlarni kamsitadi. Allohu taolo buni bilgan zot aytadiki, masxara qilingan qavm ulardan yaxshidir deydi Alloh taolo. Demak, ana oyati karimani davomida bir-birlaringni masxara qilmanglar. Ya'ni yakka shaxslar ham bir-birini hargiz masxara qilishlikka haqqi yo'q. Keyin yomon laqablarni qo'yish shariatimizda joiz emas. Oyati karimani oxirida azizlar, iymondan keyin ana bir kishiga iymon berildi. Iymondan keyin fosiqlik nomi naqadar yomondir. Ya'ni agar kim tavba qilmasa, mana shu sifatlarga ega bo'lsa, birovlarni masxara qilsa, birovlarga laqab qo'yadigan bo'lsa, aniq ular fosiq. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda ularni ochiq lafz bilan keltirdi. Kim agar tavba qilmasa, ana ular yana zulm qilguvchilar deb marhamat qildi. Endi inson o'ziga gunoh qilishlik bilan o'ziga o'zi zulm qiladi. Qanday o'ziga o'zi zulm qiladi desa, o'zini jahannamiy bo'lishiga o'zi yo'l ochadi. O'zi gunoh qiladi, shu bilan Alloh asrasinki Allohning azobiga giriftor bo'ladi. Eng katta zolim o'sha bo'ladi. Shu bilan birgalikda muhtaram azizlar, inson birovni Alloh asrasinki qalbida bir kibr paydo bo'ldi yoki bir kishining aybini ko'rib qoldi. Misol uchun yuzidadir, qo'lidadir yoki birorta bir jismining a'zosidadir bir kamchilik ko'rdi. Insoniy tabiatda qalbidan o'tdi. Shunda nima qilish kerak? Birinchi inson Alloh subhanahu va taolo buni, ya'ni o'zini sog' salomat qilib yaratib qo'yganligi uchun birinchi Allohga hamd aytish kerak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bu birodarimga ham o'zing afiyat bergin. Buni ham sog'lig'ini o'zing shifosini ber Robbim. Bunga ham sabr ber. Bunga ham yaxshilikni bergan. Men kabi buni ham sog'lom bo'lishligini sendan so'rayman. Deyish haqiqiy mu'minlikning ishi. Ammo Alloh asrasinki, kimning qalbida kibr bo'lsa, manmanlik bo'lsa, unga past nazar bilan qaraydi. Unga past nazar bilan qaraydi, kerak bo'lsa keyin buni tahqir qiladi, kamsitadi, yerga uradi. Bu nimadan alomat? Bu kibrdan alomat. Bu manmanlikdan alomat. Bu inson o'zining zaifgina bir banda ekanligini anglab yetmasligidan dalolat. O'sha haqida xalqimizda juda yaxshi gaplar bor. Kim agar birovni ustidan kulsa, aqlli odamlar aytadiki, ey sen kim ustidan kulyapsan? Yaralganimi, yaratuvchimi? Uni yaratgan kim? Alloh yaratgan-ku axir. Misol uchun siz bitta ishni ko'rdingiz, ya'ni bir duradgor bir ishni qilgan ekan. Shu ishni ustidan kulsangiz, bu sifatsiz desangiz, haqorat qilsangiz, kimni haqorat qilgan bo'lasiz? Duradgorni haqorat qilgan bo'lasiz. Siz insondagi bitta aybni, ya'ni kamchilikni deylik, o'sha kamchilikni ko'rib, uni yerga uradigan, pastga uradigan bo'lsangiz, haqoratlaydigan bo'lsangiz, go'yoki bu isnod Alloh subhanahu va taologa boradi. Bu Alloh taologa nisbat beriladi bu, chunki yaratuvchi Alloh o'zi biladi kimni qanaq qilib yaratishi. Alloh taolo yaratgan narsalarning hammasi go'zal. Alloh subhanahu va taolo kimga nimani bergan bo'lsa, uning ostida shunday buyuk hikmatlar yotadi azizlar. Uni biz hech qachon esimizdan chiqarib qo'ymasligimiz kerak. Mana misol uchun
Gohida hali duo qilamiz, Alloh taolodan so'raymiz, boylik so'raymiz, mansab so'raymiz, yaxshilik so'raymiz, duomiz ijobat bo'lmaydi. Boyib ketmaymiz, o'rtacha hol bo'lib turaveramiz yoki kambag'alligimizda turaveramiz. Nimaga bilasizmi? Uni bizdan ko'ra Alloh taolo yaxshi biladi-da. Biz o'zimizga mehribon bo'lganimizdan ko'ra Alloh taolo bizga mehribonroqki, shuni bermaydi, orqasida bir hikmati bor uni. Nima uchun? Shu narsa berilsa, bizni ko'zimizga yaxshi ko'rinib turibdi. Biz yaxshi ko'ramiz, biz uni yaxshi deb bilamiz, lekin shu narsa berilsa bizga yaxshilik bo'lmaydi, uni Alloh taolo biladi u. Muddati kelganda, vaqti kelganda beradi Alloh taolo. Kimga nimani qachon berishni Alloh subhanahu va taoloning o'zi biladi. Shuning uchun azizlar, Allohning har bir qilgan ishida bir o'zar hikmat bor. Endi hadis gapiryapmiz, oyat gapiryapmiz, shuni o'rtasida sizlarga bitta bir hikmat aytib bermoqchiman. Bir kuni bir inson yong'oq tagida yotgan ekan, soyalab yotib, o'zicha tafakkurga ketib qaradi. Yong'oq shunaqa katta baquvvat daraxt bo'lsa-yu, hosili kichkinagina, kichkinagina. Endi poliz ekinlari, o'zi nimjon qovun, tarvuzlar nimjon bo'lsa ham katta-katta hosil beradi. Shu shundoq baquvvat daraxtni hosili haligi qovun tarvuzga o'xshab katta-katta bo'lsa bo'lmasmidi deb turgan ekan, tirsib peshonasiga bitta nima yong'oq tushibdi. Astag'firulloh, ey Alloh, seni har bir ishing hikmat ekan. Agar mana shu yong'oqni ustidagi hosil qovun yoki tarvuz kabi bo'lganda boshimni chaqib yubordi degan ekan. Bu bitta hikmat sizlarga bir, ya'niki Alloh taolaning yaratganlarining hammasi hikmat demoqchiman. Shuning uchun azizlar, banda hech qachon hech qanday holatdan norizo bo'lishga haqqi yo'qda. Chunki taqsim qilgan Alloh, yaratgan Alloh, berguvchi Alloh, olguvchi Alloh, aziz qiladigan Alloh, xor qiladigan Alloh. Shuning uchun ulamolar bitta narsaga qattiq turishadi azizlar, musulmon odamning qalbida kibr bo'lmasligi kerak. Kibr bo'lsa jannatga kira olmay qoladi. Payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu zarratin min kibr." Qala rajulun: "Innar rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanatan." Qala: "Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal." Al-kibru batrul haqq wa ghamdun nas. Payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhamat qildilar: "Kimning qalbida misqol zarrachalik kibr bo'lsa jannatga kirmaydi" dedilar. Shunda bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga aytdilarki: "Ey Allohning rasuli, kishi o'zining libosi va poyafzali go'zal bo'lishini yaxshi ko'radi-ku." Shunda Rasul akram sallallohu alayhi va sallam aytdilarki: "Ha, Alloh go'zaldir, go'zallikni yaxshi ko'radi. Kibr batrul haqqi va ghamtun nas." Kibr haqni inkor etish va odamlarni kamsitish dedilar Imom Muslim rivoyati. Demak, bu hadisni dahshatli bitta joyi borda. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hadisi boshida mana shu iborani ishlatgan ekanlarda, jannatga kirmaydi, qalbida misqol zarracha kibr bor banda. Biz xotirjam yashayapmiz, kibrimiz bor, lekin xotirjam yashaymiz bu dunyoda. Kibri qalbimizni tekshirib ko'raylik. Doktorga borasiz, tashxis qo'yadi sizga. Biz o'zimizga tashxis qo'yib olaylik, qalbimizga tashxis qo'yaylik. Mana misol uchun odamlarni ko'rganda, odamlar bilan muomala qilganda qalbimizga bir nazar solaylik, bizning qalbimizda kibr degan kasallik bormi yo'qmi? Agar bizning qalbimizda na'uzu billah agar kibr degan kasallik bo'lsa, bizni jannatga kirishdan to'sib turibdi. Chunki Rasul akram sallallohu alayhi va sallam sodiq va mastuq bo'lgan zot jannatga kirmaydi, qalbida misqol zarracha kibri bor inson deganlar. U kishi yolg'on gapirmaydilar. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam Allohning vahiysinigina gapiradilar, xolos. O'shani ustida ishlashimiz kerak azizlar. O'zimiz sezmaymiz.
bu kibir şunday narsaki, şunday narsaki biz onu hissen qilmaymiz. Kibir bor bizda deb o'ylamaymiz ham kerak bo'lsa. Lekin bo'ladi. Sahobalar qo'rqishgan va Rasulullohdan so'rashganlar sallallohu alayhi vasallamlar. Ey Allohning rasuli, libosimiz va poyafzalimiz chiroyli bo'lishi yaxshi ko'ramiz deganlarda. Endi bu ham kibrmi demoqchi bo'lganlarda, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yo'q deganlar. Go'zallik yaxshi. Misol uchun siz chiroyli kiyim kiyib yurishingiz mumkin, chiroyli poyafzallarni kiyishingiz mumkin. Bu kibr emas. Balki kibr nima ekan? Haqni inkor etish va odamlarni kamsitish. Haqni inkor etish degani eng haq narsa iymon, islom, din va yaxshilik. Bir odam sizga yaxshilikdan gapirib turibdi. Buni qilgin, buni qilmagin. Bu harom, bu halol deb turibdi. O'shani inkor etishlik kibrning boshi. Yoki bir so'zni gapirib qo'yasiz, yo bir ish qilib qo'yasizda, keyin bir kishi kelib sizga aytadiki, noto'g'ri qildingiz, birodar. Aka yo uka. Siz, ya men to'g'ri qildim desangiz, haqqa unamasligingiz, haqni inkor etishligingiz bu kibrdir. Alloh asrasinki, bu kibrdan qutulishimiz kerak. Endi g'am tunnas, odamlarni kamsitishlik bu kibr mana ikkita surati bor. Birinchisi haqqini inkor etish, ikkinchisi odamlarni kamsitish. Shuning uchun muhtaram azizlar, hech kimni kamsitishga bizda haqqimiz yo'q. O'zimiz bir zaifgina bir bandamiz. Alloh taolo zaif insonni bekorga zaif qilib qo'ymagan. Unga biz yordam berishimiz kerak. Shu bilan birgalikda odamlarni masxara qilishning ikki xil yo'li bor. Birinchisi, orqasidan g'ibat qilib masxara qilish mumkin. Ikkinchisi, oldida turib haqorat qilib, imo ishora qilib haqorat qilish mumkin. Mana misol uchun odatda ko'rasizlar-ku, ba'zilar bir jamoatda o'tirganda bir odamga qarab ishora qiladi. Kamsitish ma'nosida. U haqida Alloh taolo وَيْلُ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ deganda, ya'ni kishilarni ortidan g'ibat qilguvchi va oldida masxara qilguvchi har bir kishiga voyl bo'lsin, deydi Alloh taol. Muhtaram azizlar, insonni shakl shamoyili har xil dunyoda. Bir insonni 100% ikkinchi odamga o'xshatib bo'lmaydi. Yaralish har xil. Alloh taolo o'zi xohlagan suratini beradi bandalarga. Alloh Qur'oni Karimda marhamat qiladiki, "Huval ladzi yusabbirukum fil arham kayfa yasha, la ilaha illa huval azizul hakim." U sizlarga bachadonlarda bo'lgan paytingizda xohlagan shaklni beradigan zotdir. Undan o'zga iloh yo'qdir. U aziz, ya'ni har bir narsaga qodir, hakim, hikmatli zotdir. Oli Imron surasining 6-oyati karimasi. Biz onamizni hali homilasidamiz. Hali dunyo yuzini ko'rmasimizdan Alloh taolo bizga shakl, shamoil, surat ato qilgan zot. Kimga xohlagan qanday suratni bersa, o'zi beradi. Mana shu o'rinda bitta narsani bitta qiziq voqeani keltirib beraman. Bir ayol bo'lgan ekan, juda sohibjamol ayol, qop-qora bir erkakka turmushga chiqqan ekan. Bir kuni ayol eriga nazar solib turib, eri, "Ha nima uncha tikilib qolding?" desa aytgan ekanki, "Bizlar ikkalamiz ham jannatimiz" degan ekan. "Nimaga unaqa deyapsan?" desa, "Sizga Allohu taolo mendek go'zal ayolni juft qilib berganiga shukr qilasiz. Menga Alloh taolo sizdek qop-qora erkakni juft qilib berganiga sabr qilaman. Sabr qilguvchi bilan shukr qilguvchi jannatga kiradi" degan ekan. Bu ham bitta o'ziga xos voqea, lekin katta ibrat bor. Bu yerda misol uchun hech kim o'zini chiroyli yaralganligidan kibr qilishi mumkin emas. Musavvir Alloh taolo. Musavvirni ustidan kulgan bo'lasizmi? Qanaq qilib bo'lish mumkin? O'shaning uchun azizlar, bu narsa insonning qalbida birinchi paydo bo'ladi. Shuning uchun qalb bilan azgina ishlash kerak. Alloh taolo Qur'oni Karimda
mana rizqlarni ham har xil qilib yaratganligini bayon qiladi. Allohu yabsutur rizqa liman yasha'u va yaqdir. Alloh o'zi xohlagan kishilarining rizqini keng qiladi va o'zi xohlagan kishilariga rizqini tayin qiladi. Bu Alloh subhanahu va taoloning o'lchovi va Alloh subhanahu va taoloning taqsimotidir. Asosiy Alloh subhanahu va taolo bizni ko'rinishimizga qaramaydi. Bizni ko'rinishimiz hech narsani hal qilmaydi. Payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan bitta hadis bor. Inna Alloha la yanzuru ila suvarikum va amvalikum, valakin yanzuru ila qulubikum va a'malikum. Rasul Akram sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, Alloh sizlarning suratlaring va mol dunyolaringga qaramaydi, nazar solmaydi, lekin sizlarning qalblaring va amallaringga nazar soladi. Bizni suratimiz qizig'i yo'q. U hech narsani hal qilmaydi. U unaqa qiymatli narsa ham emas. Surat, ko'rinish. Yoki mol dunyomiz ham hech narsani hal qilmaydi. Ya'niki Alloh taoloning huzuridagi darajamizni ko'tarilishiga sababchi emas. Agar biz mol dunyomizni yaxshilikka sarflab, ehson qilib, xolis bo'lmasak, uni o'zida unaqa qadr yo'q Alloh taoloning nazarida. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytganlarki, agar bu dunyoni hamma narsasida emas, bu dunyoni Alloh taoloning nazarida chivinning qanotichalik qadr qimmati bo'lganda edi, Alloh taolo kofirga bir qultum suv bermas edi. Bir qultum suv ham dunyo, dunyoning ichidagi narsalardan. Chunki Alloh taoloni o'zini inkor etadigan kishiga agar bu narsa dunyo qadr qimmatli bo'lganda edi, Allohni inkor qilib turganga bir ho'plam suv ham bermas edi. Chunki bu Allohning nazarida qadrli narsa emas. Faqat mu'min kishi shu mol dunyosini yaxshilikka sarflab jannatiy bo'lishga imkoniyat bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytganlarki, solih mol solih banda uchun qanday yaxshidir deganlar. Demak, bizning suratimiz va mol dunyomizga Alloh nazar solmaydi, lekin qalbimiz va amalimizga nazar soladi. Allohu taolo bizning qalbimizga bir kunda qancha nazar soladi bilmaymiz, lekin Alloh nazar solgan paytda bu qalbimiz najosat bilan to'la bo'lmasligi kerak. Najosat deb men nimani aytmoqchiman? Kibr, shak, gumon, hasad, manmanlik, mana shunaqangi narsalar bilan to'lib toshgan qalb bo'lmasligi kerak. Alloh nazar soladigan joy pok bo'lish kerak. Biz poklashimiz kerak, Allohdan so'rashimiz kerak va Alloh qalblaringga va amallaringga qaraydi. Demak, qadrli narsamiz qalbimiz va amalimiz. Qalbimizni tozalashimiz kerak va amalimizni go'zallashtirishimiz kerak. Inna akramakum indallohi atqakum innalloha alimun khabir. Albatta Allohning huzuridagi sizlarni eng aziz mukarramlaring taqvodorlaring. Albatta Alloh bilguvchi va xabardor deb marhamat qiladi. Demak, kimni taqvosi zo'r bo'lsa, Alloh taoloning huzuridagi eng hurmati baland kishi shu. Alloh taolo eng yaxshi ko'radigani shu. Bandalarini hurmat qilgani, bandalarini e'zozlagani u hech qanaqa qiymatga ega emas. Allohu taolo bizni yaxshi ko'rsin. Allohu taoloning huzurida qadr qimmatimiz baland bo'lsin. O'shanda ish zo'r bo'ladi. Hamma ish besh bo'ladi. Allohu taolo agar bir bandasini yaxshi ko'rib qolsa, aytadiki, farishtalarga aytar ekanki, men bu bandamni yaxshi ko'rdim, sizlar ham yaxshi ko'ringlar. Farishtalar yaxshi ko'rib qoladi. Farishtalar yaxshi ko'rib, keyin odamlarning qalbiga shu insonga nisbatan muhabbat tushadi azizlar. Demak, Alloh yaxshi ko'rmasa ekan, boshqalar ham yaxshi ko'rmaydi. Alloh yaxshi ko'rsin. Allohning muhabbatiga erishmoq uchun bu qalbni tozalash kerak. Bu qalbni poklash kerak. Misol uchun deylik, inson jon beradi, bir kun kelib hammamiz vafot etamiz. Farishta Azroil jon oladi. Bilib qo'ying, agar Alloh taolo sizni bizni yaxshi ko'rsa, u Azroil ham biladi, bu Allohning sevikli bandasi deb jon oladi. Qabrga kirganda munkar nakir kelganda bu Allohning sevikli bandasi deb kiradi. Shunga qarab muomala qiladi. Oxiratda
farishtalar insonlarni yo Alloh asrasin kishanlar solib jahannamga uloqtiradi yoki jannatga boshlab boradi. Ana shunda Alloh taoloning farishtalari Allohning do'stlari, Alloh yaxshi ko'rgan bandalarini bu Allohning do'sti deb muomala qiladi. Fuzayl ibn Iyoz degan zot o'tganlar. U zot aytadilarki, Allohga qasamki, itga ham, to'ng'izga ham nohaq azor berib bo'lmaydi. Qandoq qilib musulmonga azor berish mumkin deganlar. Yahya ibn Muaz ar-Rozi rahmatullohi alayhi aytadilar, agar siz Allohning sevikli bir bandasiga aylanmoqchi bo'lsangiz, bandalarga nisbatan, ya'ni mu'minlarga nisbatan 3ta narsaga e'tiborli bo'ling. Birinchisi, mu'min kishiga foyda keltira olmasangiz ham zarar bermang. Mu'min kishini xursand qila olmasangiz ham xafa qilmang. Ana 3-uchinchisi, uni maqtay olmasangiz ham yomonlamang. Bir mu'min kishiga nisbatan mana shu 3ta narsaga biz amal qilsak Allohning sevikli bandasiga aylanar ekanmiz. Xo'p, endi bu degani nima degani? Amr ma'ruf nahiy munkar qilmaslik kerak degani emas bu. Ya'ni birovlarni xatosini gapirmaslik kerak, gunoh qilsa qilaversin degani emas bu. Birov gunoh qilib turgan bo'lsa hikmat bilan chaqirib qo'ying. Birodar, bu ishni qilmang. Alloh harom degan, Alloh qaytargan. Ud'u ila sabili robbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Alloh taolo aytadiki, Robbingizni yo'liga hikmat va go'zal mau'iza bilan chaqiringlar. Ey, sen ne ona qilding? Sen nimaga namoz o'qimaysan? Kimsan sen emas? Sekin chaqirib, bizni Alloh taolo yaratgan, biz Allohning qulimiz, Allohning buyrug'ini bajarishimiz kerak degan go'zal hikmatlar bilan chaqirish kerak bo'ladi azizlar. Muhtaram azizlar, mana shu haqida bugungi mavzuyimiz, demak, zaif hol insonlar yoki nogiron insonlarga yaxshilik qilish ekan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni hayotlarida bo'lgan bitta voqeani eslatib o'taman. Janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sahobalaridan Abdulloh ibn Ummu Maktum degan sahoba bor edilar. Bu kishining ko'zlari ko'rmas edi, mutlaqo ko'rmas edi. Lekin bu kishi Masjidi Nabaviyga kelib jamoat bilan namoz o'qirdilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, oralaringizdan kim Allohga maqbul amal qilishni xohlaydi dedilar. Shunda sahobalar haris emasmi? Yo Rasululloh nima amal deyishdi. Shunda Rasul akram sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, Abdulloh ibn Ummu Maktum ko'zi ko'rmaydi. Lekin masjidga 5 vaqt jamoatga keladi. Shunga bitta arqon tortib bersak, kelmasdan masjidga yurib keladi. Dedilar va sahobalar shunchalar shoshdiki, u zotga shu arqon qilib berdilar, shu arqonni ushlab yurib kelar ekanlar. Demak, bu kishidagi bir zaiflik edi. Ana shunga payg'ambar alayhisolatu vasallam odamlarni yaxshilik qilishga undadilar. Zaif hollarga yaxshilik qilishimiz kerak. Payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, إِذَا ابْتَلَيْتُ عَبْدِي بِحَبِيبَتَيْهِ فَصَبَرَ عَوَّضْتُهُ مِنْهُمَا الْجَنَّةَ يُرِيدُ عَيْنَيْهِ رواه البخاري رسول الله صلى الله عليه وسلم aytadi ki Allahu Teala dedi bandamning ikki sevimli narsasi ya'ni ikki ko'zi bilan imtihon qilsam uning evaziga jannatni beraman dedi Allahu Teala agar kimning ko'zi ko'rmayman bo'lsa yoki yaxshi ko'rmayman bo'lsa habibatay eng sevimli narsa inson uchun ko'z ekanligini. Shuning uchun hadisda ikkita sevimli narsasini agar olib qo'ysam, ya'ni shu bilan imtihon qilsam, uni o'rniga jannatni beraman. Agar sabr qilsa degan ekan Alloh subhanahu va taolo. Shuning uchun muhtaram azizlar, zaif hol insonlarga doimo yordam berishimiz kerak. Biz bilmaymiz, ichimizda shunday odamlar bor, ya Rob desa Alloh taolo ha, bandam labbay deydiganlar bor. Ana shularni bitta duosini olsak, biz topib ketamiz. Dunyomizni ham topamiz, oxiratimizni ham topamiz. Biz zaif hol odamlarni kamsitmaylik, balki ularni duosini olaylik. Bitta narsani esdan chiqarib qo'ymang. Bu dunyoda har qanday buyuk insonning orqasida bir zaif odam bor.
Men zayıf deganim bu eng kuchli odam o'zi aslida. Biz pisand qilmasligimiz mumkin. Har qanday buyuk insonning ortida yo onasi joy namozda farzandini duo qiladi. Yoki qandaydir bir zayıf hol odamni holidan doim xabar oladi. Duosi ijobat bo'ladigan odamlar turibdi har qanday mashhur insonni orqasida, pardani ortida, sahnani ortida turadigan buyuklar bor. Ular chiqmaydi. Ana zaiflarning duosini olish kerak. Mol dunyoingizni bering, sadaqa qiling, ehson qiling. Martabangizni oshishiga sababchi bo'ladi. Zaif hol odamni ranjitgan odam zolim bo'ladi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam bir hadis aytganlar azizlar. Mana shu hadisni vaqtimiz bo'lgan bo'lsa ham qisqa bayon qilaman. Ushbu hadis Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu ne Peygamber aleyhissalatu vesselam Yemen'ge jönetildiğin peytlerinde aitken hadisler. İttaki da'vatel mazlum fe inneha leyse beynaha ve beynallahi hicab. Muaz ibn Jabal radhiyallahu anhu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aitler ki ey Muaz ibn Jabal Yemen'ge borganinde zayıf yani ki mazlumun duasından ihtiyat bu. Çünkü onun duasından Allah'ın ortasında perde yok. Bir hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mazlumni duosidan saqlaninglar, agar u kofir bo'lsa ham deganlar. Hech qachon birovga zulm qilmaylik. Hech narsa bo'lmadi, faloncha shuncha zulm qilib yuribdi-ku demaylik. U qachon keladi bilmaymiz, lekin duo ijobat ijrosi 5-10 yildan keyin bo'ladi yoki 40 yildan keyin bo'ladi yoki 50 yildan keyin bo'ladi. Keyin kim agar birovni gunohi sababli uni ayblaydigan bo'lsa, shu gunohga mubtalo bo'lmay qolmaydi. Bir adam var, bir günahını kıldı, lekin o tavba kıldı. Veyahut türlü adam onu mesele kıldı, şu kigen günahı sebeple. Ene şu adam şu günahını kıymasından vefat etmeydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis var. Şunun için kibirlenmeydik, memmelini kıymaydik. Kim günah kıygen bilse, onu doğrulaşka hareket kıydik. Ve Allah'tan panah soruyduk ki, bizi şu günahtan sakladı, bu biraderimizle hem Allah'tan o tavba gel, nasip kılsın. Allah'tan bu sohbetlerimizden, خلاصة على الشهادة من السيف وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم برحمتك يا أرحم الراحمين